Zombie Apocalypse. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanali hamda yarim ko'ngillar baxti kanali tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum, avvalambor do'stlar, bu safar sizlarni uyga tashlab qanaqadir loyihalar bo'yicha emas, aynan mana shu Dilafruz opamiz o'zimizga biz oldimizga kelgan ekan. Sababi mana shu yarim ko'ngillar baxti degan kanali bor opamizning YouTube kanali, Telegram kanallari bor. Hozir ikkalasiga ham sevgilar ketyapti. Mana Kvartet jamoasi kanalini obsessiya qilib qo'yamiz, bemalol o'tib obuna bo'lasizlar. Bu kanal haqida qisqacha mazmunda opamiz o'zi tushuntirib beradi. Albatta, kimgadir yordam bermoqchi bo'lgan yoki kimga yordam berishni qidirayotgan insonlar kam emas oramizda. Balki musofirdadir, balki O'zbekistondadir. Mana shu kanalga kiringlar, sizga yordam kerak. Agar siz ham nogiron bo'lsangiz yoki nogiron tanishingiz bo'lsa, unga yordam kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz, mana shu opamizga, Dilafruz opamizga tushasizlar. Va sizga yordam kerak bo'lsa, albatta qo'ldan kelgancha yig'ilgan ehsonlar orqali sizga yordam beriladi yoki sizning ehsoningizni kerakli odamlarga yetkazishga opamizning kanali yordam beradi. Qo'limizdan keladigan narsa mana shunaqa sizning e'tiboringizga havola qilish. Buyog'i sizdan. Qolaversa, mana hozir shu videomizdan keyin video qo'yyapmiz, davomida ko'rasizlar. Aynan juda ham bir yordamga muhtoj bo'lgan oila bor ekan. Bir emas, ikkita farzandi nogiron. Haqiqatan mana o'sha mana yozlar o'tib, mana sekin-sekin bu yog'ini qishga sovuqqa qarab ketaveradi. Iloji boricha shu opaga ko'mak kerak ekan. Agar kimdir shu saxovat peshalarga iltimos qilgan bo'lardik, agar qo'llarda bo'lsa, imkoniyatlar bo'lsa, albatta sog'ir bu dunyoda emas, u dunyoda umid qilgan holatda do'stlar, mana shu insonlarga yordam bersalar ham menimcha yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Bunga sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shular bo'ldi. Mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Albatta do'stlar, albatta shu opamizni kanalni rivojlantirish maqsadida ham hech bo'lmasa moddiy tomonlarga bo'lmasa shu podpiska qilib, layklarni bosib, iloj boricha shu videolarni ko'proq tarqalishiga yordam bersalar. Bu qilayotgan ishimiz bugunga emas, umuman kelajak uchun ham albatta yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Demak, hammalaringizga e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Demak, videoni ko'rishga sizlarni hammalaringizni taklif qilamiz. Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq obunachilari. Mana hozir biz Dehqonchik, Qo'rg'ontepa rayon Dehqonchik uchastkasidamiz. Shu yerda mana Irodaxon degan bir ayol, ikkinchi guruhda nogiron ekan. Shu ayol yordamga muhtoj, imkoniyat darajasida shu yordam qo'lini cho'zadiganlar yordam qilvoringlar. Mana ikki xona uyi bor ekan, ikki xona uyni Qo'rg'ontepa rayon hokimi Elyorbek yordamida ikki xona uy qilib berilibdi. Bu qiz hozir ha deb u hokimdan so'ragan, men o'zim uyalyapman. Katta yordam qilishdi deb ulardan minnatdorchilik bildiryapti ularga. Ulardan minnatdor. Qolgan joylariga imkoniyati boricha o'zimiz yordam qilaylik. Hokimlar, mahalla komitetlari ham qarab turmaydi, xudo xolasa. Mana shu Irodaxonning o'zi mana ikkinchi guruh nogiron ekan. Mana o'zi gapirib beradi qolgan gaplarni mana. Assalomu alaykum, aziz yaxshimisizlar? Men O'rmonov Irodaxon, ikkinchi guruh nogironiman. Shu hokimlarimiz yordam berdi, qo'lidan kelganicha hamma yerda yordam qilishdi. Ulardan minnatdor yoziman. Endi esa shu imkoniyatim yo'qligi uchun sizlarga murojaat qilyapman, iltimos qilyapman. Menga yordam bersalar, bo'laman nogiron. Yetti yo'ldan bersalar iltimos. Sizlardan ham roziman, minnatdorman. Rahmat hamillarga katta. Sog' bo'lib yuringlar. Umringlar uzoq bo'lsin. Qari onasi bor ekan mana. Sog' bo'lib yuringlar. Halolim bor, bersalar. Mana shu mablag'im yetmayapti desa. Aka-ukalaringiz bor yo'qligini ayting mana. Aka-ukalarim endi bitta opam bor. U ham Rossiyada ishlari bo'lmay qaytib kelyapti. Aka-ukalarim yo'q boshqa. Menga yordam beradigan aka-ukalarim yo'q. Unga juda yordam bersanglar yaxshi bo'lar.
umrilar zaparsan. Ana eşittiler. Ana şu ayolga şu uyunu bitirişge yordam kerek. Yordamdı joyi, eksandı joyi. Cennetni kalatı. Ana ehson qilib qo'lidan keladiganlar jichichidan yordam qovarsak shu bitib ketadi. Qishgacha mana qishga ham 2-3 oy qolyapti. 2-3 oy ichida bitirib olsa bo'ladi. Mana tayyor bo'lib qopti uy. Pol patologiya shiromi qopti. Asosan shular. Rahmat hammalarga, ehson qiluvchilarga, ishlarni rivojini bersin. Daromadlarga barakatlar bersin. Mana irodaxona hammasi oldindan rahmat deb aytyapti mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Zombie apocalypse.